Patteyka, o mana patteyka. Osh, osh. Assalomu alaykum aka, nima xizmat qanaqa qilib kerak ekan sizga? Aka, bugun 14-tin shevral. Tushunasiz o'zingiz. Keneyimga yaxshi atrof berishingiz kerak bo'ldi. Keneymas. Ana bir oygina gaplashib keyin sekin choforadigan variantlar bo'ladi. Unaqa qalar uchun aka, mana fransuzga $300. Yo'q, qanaqa $300 ey. Unaqa urvindagi qiz emas, bir oy davomi. Brazilliyni maksimum. Shunaqa atring bormi? Bor aka. Hozir skelet tomiz qilib beraman. Daqiq, skelet. Joningni. Oyog'im bosma. Sog'i aka? Siyo? Yo'q, o'zbotda. Anaqa bugun 14-ning shevrali, senga sovg'a degan. Sami dishoviy hidi umuman yo'q. Qiliqli hidi ham yo'q. 150 minglik bir oylik qiz uchun moshni atri. Qanaqa bir oylik qiz? Qanaqa? Sen gaplashgan bola chiqib ketdi. Men oladigan qizim bilan kelganman. Men keneyim bo'ladi. Eng qimmat atring necha pul? $500 aka. Bor opke, 500 bo'lsa ham. Hozir opkela bas keladi. Aka, mana $500lik atir. Sevgilarga shunaqa havasim keldi. Tur yo'qol. Mana. Alloh, 500ga yeding. Kamida endi bu qiz bilan 6 oy gaplashish kerak. Siya, go'zalim. Adashib ketdim.